Bu magazinimizda eng ko'p sotiladigan sifatda a'lo bo'lgan lazer epilyattorni sizlarga raspakovka qilib ko'rsatib beraman. Ichi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Rochniy apparat. Kokos bo'lib ishlatamiz. O'zini ochkisi, britvasi bor. Qavatnik chiqadi ichidan. Kalendar ham sotib olib, yumaloq qilib keting. Protsedurani bajarishdan oldin albatta keraksiz tuklaringizni britva yordamida tozalang. Shuganing yoki yurish mumkin emas. Britvada tozalagandan keyin teri quritiladi va flux teriga o'tirishda boshlaydi. Buni hamma joyga tegish kerak. Bitta joyga eng kamida 1 marta, ko'pida 2 marta sipish otish mumkin. Unda ham ko'p bo'lsa 3 marta undan ortiq otish mumkin emas. Homiladorlarga, emziklilarga, har xil teri kasalligi borlarga, vitiligolarga mumkin emas. Buni sizlarga siqib ko'rsatib beraman. Bu apparatimizda 3 ta funksiyasi bor. Tuklarga qarshi ishlaydi, akne toshmalarni davolaydi va albatta terini tiklab oqartiradi. Apparatga ulaymiz. Ulaganimizdan keyin o'zini shunaqa 3 ta knopka chiqadi. Buni ezib tursangiz yonadi. E'tibor bering, HR, ya'ni HR da turish kerak. HR esa HR aynan hair removal tuklarni olishga ishlaydi. Birinchi knopkani ezib, funksiyasini o'zgartirsangiz bo'ladi. Bu yerda SC funksiyasi terini tiklashga ishlaydi va keyin yana SS RA, acne removal. Aknelarda yo'qotishga ishlaydigan funksiyasi yonadi. Undan keyin bizda bu yerda gradus ko'tarsangiz bo'ladi. Hozir e'tibor bersangiz birinchi gradusda turibdi. Bu birinchi knopkani esiz, gradusi ko'tariladi. Doim tuklaringiz olmoqchi bo'lganingizda HRSda tursin va ishlatayotganda bu yerda knopkasi bo'ladi. O'sha knopkasini 90 gradus qiyalikda teriga otasiz. Bu yerini ezib tursangiz avtorejimga o'tadi. Sizga ham eng sifatli sinovdan o'tgan original apparatlar kerak bo'lsa, albatta bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz Toshkent, Andijon magazinlarimizda aynan Koreyadan keltirilgan, Koreya, Yevropa standartlariga moslashtirib chiqarilgan apparatlarni bemalol ko'rib, ishlatib ko'rib xarid qilsangiz bo'ladi.